Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ ва баракатуҳ. Хуш омадед канали Исломбек Султан. Дӯстони азиз, дар инҷа 9 сар хушхор барраҳай бо 10 сари дигаша ҳозир нишон метем. Общий 19 сар хушхор барраи фурӯшиян. То охири наворо тамошо кунен, як дуна лайка бизанен. Дар канали мо да меҳмон бошед, ҳатман обуна шавед. Иншоалло наворои хуб, наворои беҳтарин барои шумо съёмка кардан мегирем, бародаро. Hurmatli obunachilar, xush kelibsizlar Islombek Sultan kanaliga, birodarlar. Mana shu yerda 9 bosh xushxor qo'zi, yana 10 boshi videoni oxirigacha ko'rsatib o'tamiz. Tomosha qilingizlar, bir dona like bosingizlar, kanalimizda mehmon bo'lsangizlar, batafsil ana tushuntirishga harakat qilamiz. Birodar aziz, adresi shon bo'sha дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Рассвета қарор доранд. Маълумот пурра гирифтан рақамошонам мемонам, занг зада бемалол харидор кунед мешавад. Hurmatli obunachilar, bu qo'shqor qo'zilarning turgan adresi ana Xuroson rayoni ana Rassvet degan qishloqda ekan. To'liq ma'lumotni olishlaringiz uchun telefon nomerini qoldiraman. Telefon qilib bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Ana bu qo'shqor qo'zilar 9 bosh, hammasi bir joyda, narxi 3000 somondan, yana yaxshi muomalasi bor. Telefon qilib bemalol savdo qilib inshaalloh kelishgan holda olishlaringiz mumkin. Birodar aziz, daynja 9 sar xushxo'r barra ana andaryak 3000 somoni mega боз маълумот боз муомилаи хуб, муомилаи беҳтарин ҳастай. Занг зада иншаалло савдо карда гирен, бародаро. Ҳозир бо 10 саракаш ша бо нишон метем ҳозир, бародаро. Ana yana o'ntaliqni hozir ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, barodar aziz, inошон боша ana 10 саран, иношон ana 2700 ян, боз муомилаи хуб ҳастай. Бемалол мақсад ки қиматиш дар корай, арзонтаракиш дар корай, занг зада иншалло харидор кунед мешавад. Ана ҳардуш як ҷода, як хонада қарор доранд, бародаро. Просто калоноша отдельный, майдоша отдельный карда съёмка кардааст. Кадомиш маъқул боша, бемалол дида дар пеш рафта савдо карда харидор кунед мешавад. Hurmatli obunachilar, kattalarini bo'lak, maydasini bo'lak, kattasi bo'lak narxda, maydasi bo'lak narxda qilib chiqarib qo'yibmiz. Ko'ringizlar, qaysi ma'qul bo'lsa, bemalol olib savdo qilib sotib olishlaringiz mumkin. Jonlaringiz omon bo'lsin, qo'limizdan kelgancha yaxshi videolarni ilinishga harakat qilamiz. Barodar aziz, sog' bo'ling, salomat bo'ling, hamma vaqt sarbaland bo'ling. Jonlaringiz omon bo'lsin.